Assalomu alaykum YouTube kanalimizga kuzatuvchilar, pritsep ishqibozlari. Navbatdagi pritsepimiz ham 100% tayyor bo'ldi. Pritsepimiz razmeri eni 180, uzunligi 3,5 metr. 10 ga chapga ag'daradigan pritsep mini traktor uchun tayyorlandi. Kraskalarga e'tibor beribsizlar akalar. Ramasi qora bo'ldi, bortlari ko'k bo'ldi, tepasi panjarasi ham qora bo'ldi. Sapsan firmasining eng yaxshi toza kraskalarini sevib berdik. Original kraskalardan bittasi. Pritsepimiz elektr montajlari 100% tayyor bo'ldi. Silindr shlankalari hammasi 100% tayyor bo'ldi. Balonlarimiz 15, Cobalt'da balondan. Diskalarimiz 15, stupitsa 20 metr bo'lganiki, o'slarimiz rossiyskiy broyterdan, silindrlarimiz katta pritsep silindrlardan qo'yilgan. Silindr shlankasigacha montajlari bo'ldi. Pritsepimizda holiga tekizlik bosib berdik. Holatlarni ko'ryapsizlar, sassenasini. Pritsepimizda bortlarning to'rlasini ham olib qo'ysa bo'ladigan variantidan. To'rlasini ochib qo'yib ishni qilsa bo'laveradi. To'rlasi ochiladi va olinadi. Panjaralari ham har tarafga olinadi. Panjarasi orqalari chiqadi. Mana boltlar yechilsa, panjarasi shuni seli ko'tarilib olib qo'ysa bo'laveradi. Bemalol ikkita odam olib qo'yaveradi. Bortlarni ham ikki kishi olib, ikki kishi qo'yaveradi. Pritsepimizda holatni bitta ko'ringlar. Nima deyapti bu? Nechta like arziydi bu pritsepimiz akalar? Narx 18,5 million so'm bo'ldi. Narxiga yarasa like, podpiska bosib qo'ysizlar. Mana bunaqa narsalari bor. Ochiladi. Bortlari ham ochiladi. Mana ochib qo'yib ishni qilaveradi. Panjarasi bilan 70 cm bo'ldi. Juda ham ishga ixcham, ishga qulay pritsep bo'ldi. Like, podpiska bosib qo'ysizlar akalar. Hammaga omad, charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekranga nomer qoldiramiz, aloqa chiqib turasizlar. O'zbekiston barcha viloyatdan zakaz qabul qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.